Серьезно, bayramlarda ham siz oddiy sovg'alar bilan yaqinlaringizni ko'nglidan qolib ketishni o'ylamayapsizmi? Siz bunaqa sovg'alarni ularga hadya qilish orqali borgan sari sizni вкус ingiz yo'qligini ularga ko'rsatib bermayapsizmi? Keling, man sizga zo'r taklif beraman. Tabiiy teridan tayyorlangan gilam yoki joy namozlarni hadya qiling. Bu yagona nusxa bo'ladi. Butun dunyoda faqat bitta dona ularda bo'ladi. Ularda yo'qligini biz garantiya beramiz. Arzimagan 200-300 dollarga духи, bir suvenir, kartina olgandan ko'ra, mana bunaqa noodatiy ko'rinishdagi, o'zini premium sovg'alari bilan, yagona nusxadagi tabiiy teri bilan ularni ko'ngillaridan issiq joy olib qo'ymaysizmi? Butun umrga esda qoladi va undan tashqari uzoq yillar mobaynida savobga qo'l urgan bo'lasiz. Bunaqa joy namozda namoz o'qilsa agar, sizga ham savob tegib turadi. Arzimagan pulga siz buni xarid qila olasiz. Quyidagi havolani bossangiz agar, siz ham shunaqa premium sovg'alarni hadya qilish imkoniyatiga ega bo'lasiz.